إمام ابن ماجة حمد إمام أحمد لا رواية قلادة أبو هريرة رضي الله عنه دان. قال النبي صلى الله عليه وسلم سيأتي على الناس سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيها الرويبضة قيل وما الرويبضة قال الرجل التافه في العامة ibu hadis sharifda mana hozir qulog'imizga tez tez chalinyapti saudiya arabistonida cho'llar ko'm ko'k maysazorga fi aylanganmish cho'llarda buloqlar chiqayotganmish buni o'z ko'zlari bilan ko'rib kelayotgan vatandoshlarimiz ham bo'lmoqda va payg'ambar alayhissalom hadislarida qiyomat belgilari sifatida aytilganmish degan gap so'zlar ko'p eshitilyapti darhaqiqat rost bu narsa va ishoningki qiyomatning ko'plab alomatlari birma bir zohir bo'lib boraveradi va bo'lmoqda ham ushbu hadis sharifda payg'ambar alayhissalotu vassalom qiyomat oldidagi ba'zi holatlarni bayonini bermoqdalar aytyaptilarki odamlarga shunday yillar keladiki sanavatun haddaatun ya'ni fitnalik yillar aralash quralash qiyin og'ir yillar deb tarjima qilsak ham bo'ladi haddaatun ya'ni og'ir imtihonlik fitnalik yillar keladi qiyomat oldida o'sha yillarda yolg'onchi tasdiqlanadi yolg'onchi gapirsa yolg'on gapini uni rost gapiryapti deyishadi yoki ikkinchisi rost odam gapirsa uni yolg'onchiga chiqariladi xiyonatkor odam omonatli deb bilinadi teskarisiga amonatli kishi esa xoin deb e'tirof etiladi ya'ni ishlar o'zgarib ketadi teskarisiga o'shanda ruvay bizo gapiradi dedilar ruvay bizo nima yoki kim deb so'rashdi payg'ambar alayhisl vassalomdan u zot aytdilarki ommaning ishi bo'yicha yoki ommada gapiradigan esi kishilar deganlar ruvoy bizo mana shu eshitdingiza hadis sharafda qiyomat oldida ya'niki shunday yillar keladiki og'ir yillar odamlarni ustiga ya'niki e, imtihonlik makr hiylalar ko'paygan aldov urchigan e, imtihonga to'la sinovlik yillar keladi o'shanday yillarda yolg'onchi rostgo'y deb taniladi rostgo'y esa yolg'onchi deb e'tirof qilinadi omonatdor odam xoin deb aytiladi xoyinlar esa omonlik omonatlik deb tanishtiriladi o'sha belgilardan biri esa odamlarning ishi bo'yicha yoki omma ichida gapiradigan ruvoyiy bezolar chiqadi dedilar payg'ambar alayhisalotu vassalom ruvoyi bezor kim deganda esi past kishilar ya'ni Uh, haqlik bo'lmagan odamlar bir gapni gapirishga haqlik bo'lmagan odam uh, ruvoy bivo deyiladi yoki avomunnosga chaqiryapti o'zi avom awam, ammo avomunnosga chiqib olimlarni muhokama qiladi mana buni ham ruvoyi bivo deyiladi ya'ni espastlar uh, bu hadis sharif ham ayni bugungi kunimizdagi holatni bayon qilayotganligiga guvoh bo'lamiz